Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun donli ekinlar ahamiyati va tashqi muhit omillariga bo'lgan talabi mavzusidagi ma'ruza darsimizni boshlaymiz. Rejaga muvofiq donli ekinlar guruhi va umumiy tavsifi, donli ekinlarning biologiyasi, kuzgi donli ekinlar nobud bo'lish sabablari va ularga qarshi kurash choralari to'g'risida ma'ruza darsimizda to'xtalib o'tamiz. Donli ekinlar guruhi va tavsifi haqida so'z ketganda birinchi navbatda barchamiz yaxshi bilamizki, donli ekinlarni oziq ovqat, chorva oziqachiligi hamda sanoat uchun xom ashyo manbai bo'lib hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda donli ekinlarning umumiy tavsifi berilsa, donli ekinlar eng asosiy oziq ovqat ekin sifatida kuzgi, bahorgi va yozgi mavsumlarda yetishtirilishi bilan ahamiyatlidir. Madaniy o'simliklarning kelib chiqish markazlariga e'tibor beradigan bo'lsak, bu markazlarning ko'pchiligida donli ekinlar, jumladan bug'doy, arpa, javdar, makkajo'xori, sholi, tariq, marjumak singari eng asosiy insoniyat oziqasi uchun talab etiladigan oziqa ekinlarining kelib chiqish markazlarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu slaydda ko'rib turganingizdek, donli ekinlar aholi eng zich joylashgan markaziy janubi sharqiy Osiyo, shu bilan bir qatorda O'rta Yer dengizi sohillari, shu bilan bir qatorda shimoliy va janubiy Amerika qit'alarida aholi zich joylashgan joylarda ko'proq donli don dukkakli ekinlar yetishtirib kelinmoqda. Ushbu mintaqali aholi tomonidan donli ekinlar turli xil maqsadlarda, jumladan oladigan bo'lsak, Markaziy Osiyo hududlarida ko'proq donli ekinlar bug'doy, makkajo'xori iste'mol qilinsa, Janubi Sharqi Osiyo mamlakatlari tomonga harakatlansak, bu qismda ko'proq bu qit'alarda sholi ekini, Afrika qit'alariga e'tibor beradigan bo'lsak, donli ekinlarimizdan tarixsimon ekinlar guruhiga mansub bo'lgan juhori ekini ko'proq iste'mol qilinish yoki Shimoliy va Janubiy Markaziy Amerika qit'alariga tashrif buyuradigan bo'lsak, bu mintaqalardan kelib chiqadigan o'simliklarimiz ko'proq makkajo'xori, nuxa, don, don dukkakli ekinlar ko'proq iste'mol qilinishi bilan farqlanadi. Va albatta, bu ekinlarni biz sistematik guruhlanishini bilib olishimiz talab etiladi, ya'ni haqiqiy don ekinlari va tarixsimon don ekinlar guruhi. Haqiqiy don ekinlar guruhiga biz yaxshi bilamizki, yuqorida nomlari keltirilgan ekinlar orasida tartiblab chiqadigan bo'lsak, bug'doy, arpa, javdar, so'li va tritikali ekinlari kiradi. Bu ekinlarimiz 2-chi va 3-chi guruh donli ekinlardan farqli jihatlari bor. Keyingi slaydlarimizda bu haqda ma'lumotlarni o'rtoqlashamiz. 2-chi guruh tarixsimon don ekinlar guruhiga mansub bo'lgan ekinlarimiz makkajo'xori, juhori, sholi, tariq va marjumak, ya'ni grichka ekinlari kiradi va mana shu 1-2 guruh ekinlardan tashqari biz donli ekinlarni tushuntirish jarayonida don dukkakli ekinlarga ham alohida to'xtalib o'tamiz. Ushbu slaydda demak, o'simliklarning sistematik nomlanishi keltirilgan. Hurmatli tinglovchilar, sistematik nomlarni bilish nima afzalliklar beradi? Albatta, sistematik nomlanishlarni bilish dunyo miqyosida chiqarilgan, chop etilgan ilmiy manbalardan foydalanish imkoniyatini keng yaratadi. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, tritikum, bug'doy, xordium, arpa, avena, demak, so'li, sikali, javdar va tritikali ekinlari. Siz manbalarni axtarayotganda hech qachon bug'doy deb bersangiz, o'zbek tilidagi manbalar, aksincha xorijiy manbalarni qidirib topishda va o'z ustingizda bilimingizni rivojlantirish maqsadida albatta tritikum deb qidiruvga bersangiz, internet saytlarda sizga kerakli bo'lgan bug'doy haqidagi ma'lumotlar chiqadi. Xuddi shuningdek, 2-chi guruhga tarixsimon ekinlar guruhiga mansub bo'lgan ziyamais ekinini bossangiz, siz qidiruvga bersangiz makkajo'xori, olaylik oriza sativani beradigan bo'lsak, sizga albatta sholi haqidagi birlamchi ma'lumotlar va shu sohada olib borilayotgan ilmiy tadqiqot ishlari bo'yicha eng so'nggi ma'lumotlar bilan o'rtoqlashish imkoniyati paydo bo'ladi. Buni tushunish va siz yaxshi tushunib olishingizga soddaroq bo'lishi uchun dala ekinlarni albatta klassifikatsiyalashni olimlar tavsiya etgan va mana shu dala ekinlarni guruhlarga bo'lishda don ekinlarning o'zini 3-ta guruhga ajratishgan. Biologik guruhlari bo'yicha haqiqiy don ekinlari, tarixsimon don ekinlari va don dukkakli ekinlar guruhiga bo'linadi. Haqiqiy don ekinlari bug'doy, arpa, javdar, so'li va tritikali ekinlari kiradi va bu ekinlar asosan kuzgi va erta bahorgi formalari mavjudligi,
uzun kun o'simligi namni xush ko'ruvchi, salqin sevar o'simliklar sifatida e'tirof etiladi. Ikkinchi guruhga mansub bo'lgan ekinlarimiz issiq sevar. Ko'rib turganingizdek, makkajo'xori, juxori, sholi, tarix va marjumak asosan bahorgi va takroriy ekin sifatida mamlakatimiz sharoitida yetishtirilishi bilan hamda issiqqa chidamliligi bilan bular orasida sholi bundan mustasno, albatta sholi suvni xush ko'ruvchi o'simlik sifatida e'tirof etiladi. Qolgan ikkinchi guruhdagi ekinlarimiz, demak, issiqlikka, qurg'oqchilikka birmuncha chidamli ekinlar bo'lib hisoblanadi. Birinchi guruhdagi donli ekinlarimiz don tarkibida oqsil miqdori, demak, 11-18% gacha, klikovena ko'rsatkichi 30% gacha va undan ham yuqori bo'lishi bilan farqlansa, 3-chi guruhdagi don dukkakli ekinlar 1-chi va 2-chi guruhdan farqi nimada degan savol tug'iladi. Buni sizlarga tushuntirish osonroq bo'lishi uchun o'z nomi o'zi bilan dukkakli don ekinlari, ya'ni urug'lari 1-chi guruhdagi ekinlarni yaxshi bilan bug'doyda boshoqda shakllanadi. 2-chi guruhdagi makkajo'xorida olaylik sutada shakllanadi yoki sholini oladigan bo'lsa gruvakda donlar shakllansa, 3-chi guruhdagi donli ekinlarimizning urug'lari, ya'ni mevasi asosan dukkak ichida shakllanishi bilan farq qiladi va o'z nomi o'zidan ham kelib turibdiki, dukkakli don ekinlari shakllangan biz uchun hosil element hisoblangan urug'lar boshoqda ham emas, gruvakda ham emas, sutada ham emas, aksincha dukkak ichida shakllanishi bilan 1-chi va 2-chi guruhdan farq qiladi. Shu bilan bir qatorda 1-chi va 2-chi guruhdan farq qiluvchi asosiy jihatlardan biri agrotexnik nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, bu guruhga mansub ekinlarimiz atmosferadagi biologik azotni rizobakteriyalar yordamida o'zlashtirish salohiyatiga ega va o'zidan keyingi har qanday ekinga eng yaxshi o'tmishdosh bo'la oladigan ekinlar guruhiga kiradi. 3-chi guruhdagi don dukkakli ekinlarimizga alohida ta'rif beradigan bo'lsak, O'zbekiston sharoitida ko'k nuhatni urug'idan maqsadli foydalanish, konservalangan holatda, xom holatda, salatlar va qaynatma holatda va pishgan holatda uni suyuq ovqatlar tayyorlashda foydalanishni juda yaxshi bilamiz. Mahalliy nuhat ekinimiz haqida so'z ketganda, bu ota-bobolarimiz azal-azaldan ekkan, rivojlantirgan va foydalanib kelayotgan mahalliy nuhatimiz bu past bo'yliligi bilan hosildorlik ko'rsatkichi nisbatan lalmikor sharoitda 0,5-0,8 1 tonna atrofida bo'lsa, sug'orma sharoitida nuhat bugungi kunda yetishtirilishi bilan ahamiyatlidir. Ya'ni nuhatning bugungi kunda olimlarimiz tomonidan yaratilgan malxotira, Halima, Jahongir, Polvon singari navlari borki, bu navlarni biz kuzgi yoki erta bahorgi mavsumda ekib, sug'orma sharoitida parvarishlasak, nuhatdan bugungi kunda hech kimga sir emas 3,5-4 tonna va undan ham yuqori hosil ilg'or fermer xo'jaliklarda yetishtirib kelinmoqda. Shu bilan bir qatorda bu ekinlarning ahamiyatli jihati barchasi texnik ekin sifatida ham qarashimiz mumkin. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, bug'doyni ekish jarayoni qo'lda ham ekishimiz mumkin, qo'lda ham o'rishimiz mumkin va qo'l mehnati yordamida ham yanchishimiz mumkin. Lekin bugun fan texnika taraqqiy etgan zamonda yashayapmiz. Bug'doyni ekishdan boshlab, toki parvarishlash, o'g'itlash, hosilni yig'ish omborlarda saqlash va un holatiga keltirib sizni bizga tayyor non mahsulot tayyorlash bo'lishga jarayonda barchasida texnikalar foydalanadi. Xuddi shuningdek, nuhat ekinini oladigan bo'lsak, bugungi kunda nuhatni ham maxsus selkalar yordamida ekish, o'g'itlash, qator orlariga ishlov beruvchi kultivatsiyalardan maxsus foydalanish, shu bilan bir qatorda kombaynlar yordamida ushbu ekinlar hosilini yig'ib olish jarayonlarining to'g'ri yo'lga qo'yilayotganligi donli ekinlarning kun sayin ekin maydonining ko'payishiga, qayta ishlash sanoatining yaxshi taraqqiy etishiga albatta katta hissa qo'shmoqda. Bu jihatlarni olib qaraydigan bo'lsak va ekinlarni guruhlarga bo'linganda siz osonroq tushunishingiz uchun ma'lumotlarni yozma shaklda ham bayon etmoqdamiz. Ko'rib turganingizdek, 1-chi guruh haqiqiy don ekinlari yuqorida nomlarini sanab o'tdik. 2-chi guruh poatsi oilasiga mansub bo'lgan ekinlar va bu ekinlar guruhiga mansub bo'lgan ekinlar va yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, issiqlikka, qurg'oqchilikka faqat sholi bundan mustasno dedik.
Bu ekin guruhlari va 3-chi guruhga dukkakli don ekinlari yozma ravishda boya jadval asosida tushuntirgan bo'lsak, bu yerda demak nazariy asoslarini yozma ravishda tushuntirishga harakat qilmoqdamiz. Albatta, donni nima uchun bu darajada sevib iste'mol qilamiz degan savolga don, ya'ni urug' tarkibini ximiyaviy holatini o'rganish orqali javob topishimiz mumkin. Ushbu jadvalda ko'rib turganingizdek, yumshoq bug'doy tarkibidagi oqsil miqdori 13-9%, uglevodlar 79-80%, urug' tarkibidagi yog', o'simlik moyi 2%gacha, kul 11-9, kletchatka qattiq hazm bo'lish qiyin bo'lgan kletchatkalar 2-3% va shu o'ringa kelganda ko'rib turganingizdek, marjumak ekinida bu ko'rsatkichlar uglevodlar 67, marjumak oqsil miqdori 13-1, yog' miqdori 3-1%gacha. Sholni oladigan bo'lsak, sholllar uglevodga nisbatan boyroq ekanligi bilan alohida ajralib turadi va makkajo'xori ekiniga alohida e'tibor bersangiz, urug' murtak tarkibida ko'rib turganingizdek 5-3%gacha o'simlik moyi bo'lishi nihoyatda bu o'simliklarni qayta ishlash sanoatida, faqat urug'idan emas, balki qayta ishlash sanoati orqali moy olish imkoniyatlarini ham yaratib berayotgan ekan. Shu jihatlariga albatta ahamiyat berishimiz va biologiyasi deymiz, ya'ni issiqlik, yorug'lik, namlik, oziqa unsurlari va havo muhitiga bo'lgan talabi tashqi muhitga moslashuvchanligi nihoyatda yuqoriligi bilan alohida ajralib turadi. Shu bilan bir qatorda hosilga ta'sir etuvchi omillarning o'zini ham 3 guruhga bo'lishimiz mumkin. Boshqarilmaydigan, qisman boshqariladigan va boshqara oladigan omillar. Ushbu slaydda demak bularning to'liq ta'rifi keltirilgan. Siz bularni o'qib, mustaqil o'zlashtirib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Donli ekinlarni yetishtirish, yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, sovuq urush urug'larning mog'irlab qolishi, o'simliklarning dimiqib qolishi kabi. Bundan tashqari zararkunanda hasharotlar ta'sirida ham o'simlik ma'lum darajada nobud bo'lishi mumkin. Bularning oldini olish uchun albatta siz bugungi ma'ruza darsimizda olgan bilimlaringizni mustahkamlash orqali qarshi kurashasizlar va donli ekinlardan yuqori hosil olishda bilimlaringizdan maqsadli foydalanasizlar degan umiddamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.